Assalomu alaykum, hurmatli JavaScript dasturlashtirini biz bilan birgalikda o'rganayotgan bo'lajak dasturchilar. Bugungi darsimiz 4-dars. Ro'yxat bo'yicha sizlar 5-darsdagi aynan JavaScript arifmetik taqqoslash mantiqiy operatorlari nazariy qismini o'rganasizlar. Demak, 4-darsimizda ko'rib turganlaringizdek 3 ta muhim operatorni o'rganamiz. Juda ham muhim va juda ham qiziqarli va JavaScriptning eng kulminatsion mavzulardan biri desak mubolag'a bo'lmaydi. JavaScriptga kirayotgan har bir dasturchi mana shu 3 ta operatorni mukammal bilishi kerak. Demak, arifmetik operatorlar. Biz hayotimizda kuzatadigan qo'shuv, ayirib, ko'paytiruv, bo'luv amallaridan tashqari JavaScriptda qoliqni topish, darajaga chiqarish, bittaga oshirish va bittaga kamaytirish amallari ham mavjud. Hozir sizlar bilan kichkina misollarda ko'rib o'tamiz. Tasavvur qiling, ikkita yozuv, bittasi salom, bittasi dunyo. Birgalikda chiqarmoqchi bo'lsak, o'rtasiga shunchaki plyusni qo'ysak, salom dunyo deb chiqaradi. Yosh bilan bu yozuv, bu son qo'shsak, bizga hozir yozuv paydo bo'ladi. Yoshim 18 degan. Xo'p, bu yerda qoldiq haqida gap ketyapti. Qoldiq qanaqa ishlatiladi? Birinchi son, ikkinchi son va o'rtada foiz. Bunda 10 ni 4 ga bo'lganda qoldiq 2 qoladi. Xo'p, men bu joyga juda ham e'tiborlaringizni yaxshilab qaratishlaringizni so'rab qolaman, chunki dasturlarda hozir juda ko'p bunaqa loyihalarimizda ishlatamiz. Inkrement va dekrement. Xo'p, azizlar, inkrement. Xo'p, bu yerda hozir bizda let a teng 5, a ga 5 qiymatini yuklayamiz va console log oynasiga a ++ deb chiqarmoqdamiz. Natijada esa bizga 5 chiqadi. Avval eski qiymatni chiqaradi, keyin +1 ni qo'shadi. Ikkinchi console logda a ni chiqarsak 6 chiqaradi. Tushunarli? Buni xudo xolasa yana amaliy loyihalar qilaverib, birgalikda buni mustahkamlab ketamiz. Shuni ikkinchi variant. Let b barobar 5 console logga ++ b ni chiqarsak, bunda birdaniga bizga 6 ni chiqaradi. Xo'p, nima uchun deydigan bo'lsak, bunda ++ oldida bo'lganligi sababli oldin eski qiymatga 1 ni qo'shib oladi, keyin natijani chiqaradi. Mana avval 1 ni qo'shadi, +1 qiladi, keyin chiqaradi. Demak, tushunish oson. ++ o'zgaruvchidan keyin kelsa, keyin bajariladi, 1 keyin qo'shiladi. ++ o'zgaruvchidan oldin kelsa, avval qo'shiladi. Tushunarli? Xo'p, solishtirish operatorlari, ya'ni taqqoslash deydi. Taqqoslashda bizda ikkita teng, uchtalik teng bor. Farqi juda muhim. Ikkitalik tengda faqat qiymatlarni taqqoslasak, uchtalik tengda esa qiymat bilan birga uning turini ham solishtiramiz. Masalan, mana bu joyda 5 tengmi 5 ga desak, bizga natija true chiqaradi. Faqat qiymatlarni tekshiradi, ichidagi qiymatni 5 ga 5 ta solishtiradi. Agar 5 uchtalik teng qo'yib 5 qo'ysak, bunda false chiqaradi. Sababi ichidagi qiymatdan tashqari uni turi, buni turi number, buni turi string. Shuning uchun farqi turida bo'lganligi voice bu bizga false chiqaradi. Tushunarli? Bu taqqoslash operatorlarida biz qanaqa amallarni ko'rishimiz mumkin? Buni oddiy tenglik, buni esa qat'iy tenglik deymiz. Buni teng emas deb ataymiz. Buni qat'iy teng emas deb ataymiz. Xo'p, katta belgisi, xo'p, kichik belgisi, katta yoki teng, kichik yoki teng, mana bu kichik yoki teng belgisi. Bu misollar mobaynida ko'rib o'tamiz. Xo'p, uchinchi operator bu mantiqiy operator, logical operator. Mantiqiy operator asosan 3 xil bo'ladi. Mantiqiy ko'paytirish, and deyiladi. Ikkalasi ham true bo'lgandagina natija true chiqaradi. O'ng va chap tomondagi. Xo'p. Bu esa or, ya'ni mantiqiy qo'shish amali. Bittasi true bo'lsa ham bo'ldi, bu true chiqaradi. Bu esa mana bu undoq belgisi not, ya'ni qiymatni teskarisini qaytaradi. Rost bo'lsa yolg'on, yolg'on bo'lsa rost qilib beradi. Mana misol uchun birgalikda hozir mana bu jadvalda ko'rib o'tamiz. Rostga rost, mantiqiy ko'paytirishda rost chiqaradi.
rostga yolg'on bo'lsa, yolg'on, chunki bitta yolg'on bor. Bu yoqda 100 ta rost bu gapirsin, bitta yolg'on aralashtirib qo'yilsa, tamom, u yolg'onga chiqib ketadi. Bu esa mana yana yolg'on, keyin rost, baribir yolg'on. Demak, bundan biz o'zimiz uchun xulosa chiqarasak bo'ladi. Bitta yolg'on ishlatilsa tamom. 1000 ta rost bo'lmasin, o'rtada bitta yolg'on bo'lib qolsa, demak natija yolg'on chiqadi. Bu mantiqiy ko'paytirishda. Mantiqiy qo'shish amali mana bu joyda ko'rib o'tamiz. Rost bo'lsa, yolg'on bo'lsa ham rost chiqaradi. Yolg'on bo'lsa ham, rost bo'lsa ham rost chiqaradi. Qachonki yolg'on chiqaradi, ikkita yolg'on bo'lsa-gina yolg'on. Boshqa payt bitta yolg'on yoki bitta rost 1000 ta yolg'on ishlatilgan bo'lsa ham, baribir bu rostni ko'radi. Bu mehribonroq, bu salgina qattiqqo'l, rahmdil, shafqatsiz deydi-ku, shafqatsizroq, kechirmaydi. Bu kechirimli. Xo'p, mana bu joyda amaliy misol ko'ramiz. Yoshimiz 20 da, pasport olganmizmi? True olganmiz. Yosh 18 dan kattami deb biz misol uchun shart operatori xudo xolasa keyingi darsda o'tamiz. Yoshi 18 dan katta yoki tengmi? 20, mana bu joyga 20 ni olib kelamiz. 20 18 dan katta yoki teng? Rost. Mana bu rost. Pasport olganmi? Mana bu true. Rost. Rostga rost kirish mumkin. Imtihonga yoki ishga nimadir, misol uchun pravaga va hokazo kirish mumkin degan natijani chiqaradi hozir bu bizga. Mana bunda pul bormi puli? 0, pulim yo'q misol uchun. Kartamda pulim bor mana 100 ming. Xo'p, 0 dan 0 kattami? Ya'ni puli 0 dan kattami deb shart beryapti. Bu yolg'on, chunki 0 dan 0 katta bo'lmaydi. Bu yolg'on. Kartada puli bormi? Misol uchun 100 0 dan kattami? Bu rost. Kartamda pulim bor, lekin naqd pulim yo'q. Bu yolg'on, bu rost. Qo'shsak, boya aytganimdek, yuqorida aytganimizdek, bitta yolg'on, bitta rost. Mantiqiy qo'shishda ishlaydi, rost bo'ladi va xarid qilish mumkin. Biror bir do'konga kiradigan bo'lsak, bizga naqd pulimiz bo'lmasa ham, biz kartadan xarid qilsak bo'lar ekan. Mana biz shu shart operator bilan shu muammoni yechimini topdik. Davom etaman. O'ylaymanki, dars juda ham qiziqarli bo'lyapti, yoqyapti degan umiddaman va tushunarli. Savollar bo'lsa, mabodo qiziqarli, sizlar tushunmagan savollaringizni bemalol men javob beraman 24 soat. Bemalol guruhga yozishlaringiz mumkin. Not qiymatni teskariga o'giradi. Rost bo'lsa yolg'on, yolg'on bo'lsa rost qilib beradi. Misol uchun sizda bormi? Yo'q deyapsiz, demak yo'qni bor qilib beradi. Hali mavjud emas. Mana bu joyda borni inkor qilyapti. Rost bo'ladi va hali mavjud emas degan bizga qiymat natijani chiqarib beradi. Mantiqiy operatorlarning mashhur qoidasi mana aytyapti. Birinchi qiymat false bo'lsa, keyingini tekshirmaydi. Haqiqatan ham tekshirmaydi. Xo'p, davom etamiz. Keyingisi or, birinchi qiymat true bo'lsa, keyingisini tekshirmaydi. Ya'ni bitta rost bo'ldimi, keyingilari yolg'on bo'lishidan qat'iy nazar baribir rost qiymat chiqaradi. Amaliy katta bir misol ko'ramiz. Bu yerda siz yoshingiz 20 dami? Yosh so'rayapti. Biz yoshimiz 20 da. Keyin xo'p, studentmisiz deyapti. True. Studentman deyman. Ketdik. Bu yerda yoshi 18 dan kattami? Studentmi? Haqiqatan ikkalasi ham teng. Kursga qabul qilindi. Misol uchun qanaqadir kursga yozilmoqchi bo'lsak, kursga qabul qilingan bo'lamiz. Agar aks holda esa shart bajarilmadi degan natijamizga chiqarib beradi programma darhol. Xo'p, endi biron bir amaliy mashg'ulot bajarib ko'ramiz. O'ylaymanki, nazariy maksimal sizlarga tushuntirib bera oldim. Let a barobar, misol uchun 10 virgul b barobar 3. Buni daraja desak, mana buni son desak, programma shundan iboratki, istalgan sonni darajasini yoki qoldig'ini topib berish kerak. Xo'p, mana bu yerga bitta qoldiq qo'yamiz. Qoldiq 4. Davom etamiz. Console log son kelgusi daraja. 10 ning 3-chi darajasini topamiz. Hop, qoldiqni topmoqchi bo'lsak, foiz qoldiq.
10 ni 4 ga bo'lganimizda necha qoladi? Tekshiramiz. Open Live Server, Request, ishkan o'ng tarafi, Transmotor kod, Console log. 10 ning 3 darajasi 10.000, 1000. To'g'ri. 10 ni 4 ga bo'ladigan bo'lsa, qoldiq 2. Bu ham to'g'ri. Demak, endi buni tashqaridan oladigan qilamiz. Prompt qavchida istalgan sonni kiriting. Xo'p, keyingisi prompt qavchida nechinchi darajasi kerak? Sonni nechinchi darajasi kerak? Sonni nechinchi darajasi kerak? Bu yerga daraja yozamiz. Qoldiq. Men prompt qilamiz. Prompt nechi soniga bo'lganda qoldiq kerak? Bo'l mana. Azizlar, menimcha judayam a'lo darajada bo'ldi, tushunarli bo'ldi. Bo'ldi, mana shu formula. Tekshiramiz. Ctrl R. Men istalgan son. Boring. Xo'p, 1200. Son nechinchi darajasi kerak? 3-chi darajasi. Xo'pa. Nechiga bo'lganda qoldiq? Xo'p, 3 ga bo'lgan. Demak, 1200 ni 3-chi darajasi. Ko'ryapsizlar, qanaqa katta son chiqdi? Qoldiq esa 0 ekan. Haqiqatan ham 0. Tushunarlimi? Demak, bugungi darsimizda sizlar bilan qiziqarli mavzularimizdan birini o'rganib o'tdik va bir donagina amaliy mashg'ulot bajarib o'tdik. Xudo xolasa keyingi darslarda bundan ham muhim va judayam chiroyli loyihalarni birgalikda bajaramiz. E'tibor uchun rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha omon bo'linglar.